Dungansky piritdan juda ham issiqqina bo'lgan somsa tayyorlaymiz. Smetanaga tuxum, razrixli til va tuz qo'shib, aralashtirib bir chekkaga qo'yamiz. 2 stakan unga 150 gram margarinni cho'rpadan chiqarib, yaxshilab urvoq qo'yamiz. Smetanli massani qo'shib, qo'lga yopishmaydigan yumshoqini xamir qo'yamiz. Xamirimiz 15 minut xalzinikda tindirib olamiz. Dungansky peritlarni ikkiga bo'lib, suvga o'tib qo'yamiz. Orasidagi danalarini tozalab tashlaymiz. Peritlar bo'linib ketsa, xotiramda, meniki ham deyarli hammasi bo'linib ketdi. 150 gram qiymaga bitta piyoz cho'rkadan chiqarib, o'zimizga yoqqan ziravorlarni solib, yaxshilab qorib olamiz. Shunaqa perits orasiga yaxshilab terib, ikkinchi tarafi bilan yopamiz. Xamirimizni yupqa qilib yoyib, shunaqa plastligi bo'lib olamiz va sarxalarimizni qorab chiqamiz. Tuzlarimiz ustiga tuxum surib, kunjut yapamiz. 180 gradus qizib turgan duxovkada ustilar qizarguncha pishirib olamiz. Sizga yoqqan bo'lsa, kommentariyada albatta yozib qoldiringlar. Chiroyli idishimizga terib, uydagilarni xursand qilamiz. Albatta tayyorlab ko'ringlar, juda ham mazali somsalar, yoqimli ishtaha.